İstiklalımızın 32 yıllık bayramı münasebeti bilen Samarkand vilayatının Arpay tumanida 20'ye yakın ijtimoiy soha obyektlari xizmat ko'rsatish shoxobchalari, yo'llar, ko'priklar foydalanishga topshirildi. Tumanning Mirbozor va Oqtosh shaharchalarini bir-biriga bog'lab turuvchi mana bu ko'prik qurilganiga yarim asrdan oshdi. O'tgan yillar davomida ushbu inshoot o'zining texnik mustahkamligini yo'qotib, ta'mir talab ahvolga kelib qolgan edi. Ushbu talablardan kelib chiqib, mazkur ko'prik investitsiya dasturi asosida 7 milliard so'm mablag' evaziga rekonstruksiya qilindi. 24 metrga kengaytirilgan ushbu o'tkazgichning ishga tushishi tuman ahliga munosib bayram sovg'asi bo'ldi. Bu yo'lda ta'mirlanishidan oldingi ahvolini ko'rganimizda biz ko'p mashinada, avtomashinada haydab o'tardik. Juda bir achinarli ahvolda edi. O'tishga ham qo'rqardik. Shu bir mashina o'tsa sakrab ancha yoriqlar bor edi. Ham kichkina edi. Bitta mashina o'tsa ikkinchi mashina sig'may qolardi. Ham bugungi kunda mana keng bir tarafini o'zidan kerak bo'lsa mana to'rt qator mashina o'tadigan yo'l yaratildi. Narpay tumanidagi 18-chi umum ta'lim maktabida bugungi kunda 417 nafar o'quvchilar ta'lim oladi. Afsuski, shu vaqtga qadar maktabning 240 o'rinli eski binosida o'quvchilar hamin qadar sharoitlarda va ikki seminarda o'qishga majbur bo'lardi. Bu esa ta'lim sifatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatayotgan edi. Maktab uchun 2 milliard so'm mablag' evaziga 140 o'rinli zamonaviy qo'shimcha binoni qurib, jihozlanishi jamoa va aholi uchun ajoyib tuhfa bo'ldi. Men juda ham xursandman. Mana bemalol darsimizni berib, keyin avitdan keyin bemalol sharoitlar bor, to'garaklar o'tish uchun. Buning uchun katta rahmat. Hududdagi 54-chi umum ta'lim maktabi uchun 2 milliard so'm mablag' hisobidan 140 o'rinli qo'shimcha bino qurilib, foydalanishga topshirildi. Yangiariq mahallasi hududidagi Qoracha va Yangiariq qishloqlarining qariyb 18 kilometr masofasiga ichimlik suvi tortilib, tortuvli suv inshootida qurilgan qo'shimcha nasoslar ishga tushirildi. Hudud aholisini yillar davomida qiynab kelgan ichimlik suvi bilan bog'liq muammoga yechim topildi. Ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan Dilobar Shukurova hamda Yozbek Qo'chqorovlarni prezidentimizning tegishli qarori asosida uy-joy bilan ta'minlanish ham bu ishlar ko'lami nechog'li kengayib borayotganidan dalolatdir. Shu kuni 47 nafar fuqarolarga o'zini o'zi band qilish maqsadida asbob-uskunalar, ko'mashinalar, mototkultivator va boshqa jihozlar ham topshirildi.